Mazeni qochiraverman hozir. Mazeni qochiraverman hozir. İçide bu mu yapıyor? Aka, maski zig'idiga. Mana buni yuvib qo'y. Normal. Seni bugun kech kelaman. Bilasan, ha? Bo'ldi akajonim, kelishingizni oldin bir og'iz aytib qo'ysangiz eshikni ochib qo'yaman. Jannatim, singlim. Qizingiz bilan urushgan ekansiz a? Ha, gapirma o'shani. Yarashtirib qo'ydim, uzrini so'raydi hozir. Tilla singlim o'zimmi? Singlim, mana buni yuvib qo'y. Fu, naskizi qidig ichida bo'lmayapti-yu. Burningni qisib, irganmasdan yuvib qo'yarsan. Sizniki tabarruk akajon. Jon singlim, senda pul ko'p-ku. Bolalar bilan kontrakt ketyapman. Pul berib tur. Sizdan aylansin, lekin qachon berasiz? Yaxshi kunlar endi. Mabodo mamani qidirmayapsizmi? Voy, seni jonim. Faqat qizlar mindirib mashinani nasib qilmang. Kimniki bu sigaret? Hadi, azurto'larni bergan o'z ko'zimdan ko'rdim. Akamniki emas. Jannatim singlim. Qalbimni to'g'ri singlim. Kepeshiningdan bitta o'pi. Bor. Xorazmlik qizni sevsang, 3-qismini kutib tur. Kutib turganlar bormi? Yetadi-ku. Xotiningga salom bermayapti. Xorazmlik-ku, ruxsatimsiz sizlarga gapirolmaydi. Bu nopalarini. To'yimiz zo'r bo'ldi, hey. Butun qo'sh ko'pir o'pirdi meni. Pochkamni Urganchga tashlab keldim. $10,000 qalin puli berding-a? Bunga 100 ming bersa ham arziydi. Tilladamidi? Olmosdan ekan. Bizani 7 pushtimiz xonlarni avlodidan. Hamma bolanam duh yetarmidi, bizani qizlar uylanmaka. Nima deydi bu? Dash jadidiki ham makillab qoladi. Bir-birimizni tushunmay baxtli yashayapmiz. Ha, mazlum. Buch haligacha mohirni bermadi. Kim? Opam, Voy jonimi kalla, hayotimni barbod qilgan inson. Men kada olgani ketdim. siz hali kadilarga qiziqib boshlaysizmi? Shingi qovog'iga ketyapman. To'yib ketdim. Na tuzuv gapingga tushunaman. Na o'zingga. Ajrashing. Shuncha bergan qalin pulingiz, sarpalaringiz yodingizdan chiqdimi? Ajrashing. Endi bildim nimaga ajralishgan. O'xsani o'palarimni. Ustozga masala kerak. Ketaveramizmi? Hamma o'tirsin, ustoz chaqirib keldim. Dars bo'lar ekan. Vatan! Uyga vazifani eslatma. Ustoz, 30 varoq konspekt beruvni yozib keldim. Voy, top. 1-oktyabrga ustozga bakal sovg'a qilamizmi? Nima? Sizlarga shuncha yil beminnat ta'lim bergan insonga bakal ravo ko'rasizlarmi? Bakal yoniga paxta gulli choni ham qo'shib beraylik. Yomon ham paxta qo'yasan-de. Oxirgi partida kim nos chakdi? Yo ustoz, nosursin biza chakmadik. Yo, ustoz, bizani sinfdagi bolalar chekmaydi. Ko'zimga qarab. Qiddino. Xayriyat, 1 minut qoldi. Ustoz, mendalik jadvalni bitta takrorlab olaylik. Voy onasini emsan, bizani o'rnimizga ham o'qib olim bo'larmidi, vatan? Men maktabga o'yin kulguvchi kelmayman, o'qigani kelaman. Bora. Zvonok o'quvchiga emas, o'qituvchiga chalinadi. Zaynab. Yoshlikdan birga katta bo'lib, mana boja ham bo'ldik-a. U yoq taraf chaqirgan, yur o'tib kelaylik. U yoq taraf emas, Oyjon chaqirganlar degan. Ha, nima orqalasanmi? Kichkina kuyov yengilinglar bormi? Qizda xudo xolasi. Ko'p zaxda o'tirib bordilar-da. Endi nasib qilgandi. Dilnoza opa. Mama qiziqroq, chunka. Shuna shom vaqti bo'lib qopti. Mana shuna shom o'qib olay, hozir kelaman. Shunday ibodatlik yo'm bordi. O'zi tahorating spon yoqib balobami? Juft halolim 16 berdilar. Kuyib bo'ling, Ovsinjon. Kecha 500 so'raganimda bermading-a? Olay qo'lingni, xotin tug'ib beradi. Sen tug'ib berasanmi? 1 yoshlikni eslab bojalik qilmaymizmi? Uylandik-ku, yarashmasa kerak endi. Marjon! Qattasizlar. Majlisdamiz? Tez video tashing. Ana jonim hozir majlisdamiz. Kechagi hisobotlarimiz ham tayyor bo'lib qopti. Oxirroq boramiz uyga. Bo'ldimi, ha? Biz ish ko'rsak bo'ladimi? Voy, Samarqandlik bovacha kuyovim keldi. Qaynonam qani og'ziga puli bilan uraman. Mashinangiz ko'rinmaydi, sindingizmi deyman-a? Samarqandliklar sinmaydi, sindiradi. Shaxsiy samolyotim taylab ketdi. Rosa kamtarsizdek, kuyovjon. Arzimagan 250 million uchun menga telefon qo'ysanmi? Bor berib yubor pulini. Qizim,
Yo, urgutda emasmi? Nima ish qiladi o'zi? Men haligacha bilmayman qayerdan pul kelishini. To'yda rost isrofgarchilik bo'ldi. Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. O'zi boru siz menga oxirgi payt e'tiborsiz bo'lib qo'ygansiz. Meni sevmaysizmi? Himmatingizda chek yo'q, sevaman sizni. Jiddiy ishlar bilan band bo'lsalar kerak-a. Xona yetadi. Uchxona. Xullas, uch xonali uyingizni oyimga berib boramiz?mi? Samarqandliklar boy bo'lishi mumkin, lekin qaynonani quli emas. Chesga to'g'ri kelmaydi. Yaxshi yigit, tanishsak bo'ladimi? Tushunmadim. Qirchami, yigitim bilan gaplashmoqchimisan? Tessibasi bo'lmasa, Qizim bo'lmani. Jonim, yarim gudokda ko'tardim. qornim ochdi. Bo'ldi. Hozir kartingga pul tashlayveraman. Jonim ignor qilmadim. Telegramdan chiqqandan keyin onlayn ko'rsatib turaveradi. Qizimga chut, bolalar qizlar bilan to'yga ketmoqchi. Men bormayman, chunki ruxsat bermaysan. Cho'qin toymisan? Menga Parchkalarni qarang, qo'l ishlashib yuribdi. To'yimizgacha qo'limni uchini tekkizmasligiga va'da berganman. Etdim qo'ydim-de. Nafsingni tiy. To'xta. Qalbing eshigini ochgan, mashinaning eshigini ocha olmaydimi? Uylaning menga. Olingni aldab chaqirtirib olib, qiziga xiyonat qiladi deb o'yladingmi? Hamma bolaning fikr xayoli faqat pastel deb o'ylayapsanmi? Aslida unaqa emas. Aslida Oke, 1 minut. Bu qiz nima qilib beradi oke sizga? Oke, bu qiz menga duh beradi, duh. Yaxshi qiz, maqsad nima? Voy, kibr ekan.